O'chir uni! Bo'lmayapti, bo'lmayapti. Kimdadir skoch bormi? Bolaligimizning afsonasi qaytmoqda. Woody, Buzz Lightyear va sevimli o'yinchoqlarimiz yana katta sarguzasht bilan qaytmoqda. Kerak. Ko'rishmaganimizga ancha bo'ldi. Jesse yordam so'ragach, imkon qadar tezroq keldim. Bu safar ularning eng katta raqibi boshqa o'yinchoqlar emas, balki zamonaviy texnologiyalar bo'ladi. Bu nima? Nima? Qayerda? Au, hey. Bolalarning e'tiborini tortib olayotgan yangi planshet sababli o'yinchoqlarimiz o'z o'rnini saqlab qolish uchun Bu ish kurashadi. bo'lmaydi. Kulgili voqealar va hissiyotlarga boy yangi hikoya sizni Yo'q, yo'q, kutmoqda. u G so'zini ishlatdi. U qochib ketyapti. Bo'la qol. Belidan ushla. To'xta. Beli qayerda o'zi? Yo'q. Bizni ehson qilishyapti. Unday emas, shunday. Bizni ehson qilishyapti. Multfilm premyerasi 2026-yil 19-iyun kuni bo'lib o'tadi. Jesse, sen Benini hammadan yaxshi bilasan. Iching nima deyapti? Beni hali ham bizga muhtoj. Yo'q, bo'lishi mumkin emas. Qol, bizni kutinglar. Faqat bizda Nevdab TV'da o'tkazib yubormang. O'yinchoqlar tarixi 5 multfilmini siz ham kutyapsizmi? Izohlarda yozib qoldiring.